Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, assalomu alaykum Samandarbek. Bugun biz yana bir bor Surxondaryo viloyati Angor tumani Ta'limaron 1-chi bo'limdamiz. Bular sababchilar musofir yurtda Nurulla akamiz, Ulug'bek va Lutfulla akamiz nomlaridan kelib turibmiz. Shu yerda jajji qizalog'imiz bor, shuni tabriklaymiz. Shu munosabat bilan yangamiz ham tabriklaymiz. Juva gullar olib kelganmiz. Bundan tashqari Kabatullar olib kelganmiz. Hozir birinchi qizini tabriklash uchun kiramiz. Keyin ayalamizni tabriklaymiz do'stlar. Hozir juda qiziq videorolik bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin do'stlar. Biz ichkarida videorolik davom ettiramiz. Qani ketdik. Minslik. Hali seni uzatmay turib, men dadangni qurshab oldim ham. Vallay ben yüz olgen bu yüzüm kan içinde sevgi baktıran pişirinden öper çok kızım. Bilmey kaldım, kaçan çözdün boy. Yüzümden yüz olgen gül yüzüm kan içinde sevgi baktıran pişirinden öper çok kızım. Aytkenini alıp vermesem yığlar edin labinini çilap. İşten kaçsam yugurup çıkıp şodlanardın kulumdan çilap. Şu kalemge aşına buldumu su işini ham döndürüp koydum. Ona oğul kızlar suhbatın minslikki kundurup koydum. Uzumdayım, ucar kaysarsan. Har bir sözün otilgen uhtey. Gitsen bulup kolaman garip, yüreğimin tinger mi yoktey. Demek bir gün taşlap dadayını kedi olup keçindeyim. Sen dadayından rancıma kızım. Meniki bir inciklik yap da dedim hatır soğuşlarına ait. Mayli. Kuni kechamiz bilan qo'rchoq o'ynab yurar eding, burunchang boqib. Mana yana bir hafta o'tmay sovch keldi. Darvozam qoqib. Xolajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamaysiz? Kayfiyatda yaxshimi? Yaxshi, Xudo xolasa, mana musofirda yurgan farzandlar yaxshi niyat qilibdi. Sizlarni hajlarga, umralarga jo'natamiz deb. Mana shu chiroyli sovg'alarni berib yuborishdi. Shularni sizlarga topshirsak, tog'amizga ham, sizga ham bana şuna çıralı soğuklar dedi. Hazır bir geldikten hemen o gözünü de topşıramız. İçi de ise bana Kur'an-ı Kerim kitabımız üç spor haline hem Arap dilde hem Özbek dilde tercüme kılınca bunlarını hem size topşıramız. Merhamet. Bunu sana size topşıramız. Merhamet. Rahmet. Mayl bulamayın ki sizlere getirip yürüyünler. Ölümcün nasip buysa hem ya ne maniyat kıymeti niyatine yetmelecun. Rahmet ölümcün. Çünkü her kürmet kıyam buysan onan bilen otan de. Rahmat. Xursandmisiz xola? Xursandman. Kayfiyatingiz? Xudoga shukr, yaxshi. Xudoga shukr. Yaxshi, rahmat. Sizlarga ham rahmat. Mana davlatimiz otamiz uchun ham maxsus narsalar olib kelganmiz. Buni ichida esa mana bu kishida ham hamma narsalar bor. Xudo xolasa hajlarga, umralarga borganda birgalikda farzandlaringiz duo qiladi, tagida joy namozlari ham bor mana. Mana shu topshiraman, marhamat. Rahmat mana chelestirni nelarga mana shunday tadbirlarda yana ko'proq bo'lib olishiga biz sizlarga ishona qilamiz. Rahmat sizlarga katta rahmat, kattadan katta ishlaringizni rivoj tilaymiz. Har kimga Alloh taolo mana shunday tug'ilgan kunlarga yetkazib bersin. Sizlarga ishlaringizga omad tilaymiz. Nima orzu qilgan bo'lsa istaklaringizni yerishiveringizlar. Doim yer yurtida mana shunday chelestirlarga yurishlaringizni Allohdan so'rab qolamiz. Alloh taolo ishlaringizga omadini berib olsin. Rahmat sizlarga studiyalarga. Rahmat. Bala canım safarlar bir xatar bo'lsin. Mana nevaramiz ham katta qiz bo'lsin otasiga. Erka toy qizimiz. Kattagina qiz bo'lib otasiga bitirmaydi. Otasi bilan onasiga mana kelinimiz ham Xudoga shukr mana. Magistrni bitirib Xudoga shukr. Oliy ma'lumot magistrlarni bitiryapti mana Xudoga shukr. Hiç bo'lsa onası da oliy ma'lumotli bo'lsin, katta bo'lsin, nasib bo'lsa otasi da buyuk inson bo'lsin. Xursandmisiz xola? Ha, xursandman Xudoga shukr. Shu bolalarimni boriga shukr. Allohning yaratgan. Allohning yaratganiga shukr. Tog'am bilan bir o'ynayverasiz. Mayli. Xudoga shukr. Hamsiyalar bor. Kelingizlar o'ynaysizlar. Mana qo'shnilarim bor. Yayrab baxtidan otam o'ynasin, ey o'ynasin. Davlatim, savlatim, eng katta baxt.
baxtim Otam oynasın ey oynasın onam Davlatım savlatım en katta baxtim Otam oynasın ey oynasın onam Ya Allah
Sen su içtin, ay güzelim yerimden. Piyala su içir, ledin diger yerimden. Piyala su içtin, ay güzelim yerimden. Piyala su içir, ledin diger yerimden. Rahmat, Xudoga şükür. Bana bu safırda farzandlarınız ko'radi. Qanda gaplaringiz bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin. Marhamat, mikrofon. Rossiyada yurgan, safarda yurgan o'g'illarim, Nurullajon va Ulug'bekjonlar, sizlar safarlaring bexatar bo'lsin. Mana shuncha qilib xizmat qilgan ekansan, Allohim, shuncha ketgan narsalarimni Xudo ajrini to'ldirsin. Safarda Ulug'im safarlarni bexatar qilgin, Allohim shu bolalarimni umrini uzoq qilgin. Qo'shgani bilan qo'sha qarasin, men Nargiz kelinim bilan farzandlarini baxt saodatini ko'rsin. Nasib bo'lsa Ulug'bekjon ham yaxshi go'shangalarga kuyov bo'lsin. Xudojon, Xudobanda mana shu farzandlarim doimo yaxshiligini ko'rayin, Allohim. Shularning Lutfullajon o'g'limni ham nasib bo'lsa Lutfullajon ulu bilan tabrik, nasib bo'lsa kechagina qizlik nevaralik bo'ldi katta o'g'limniki. O kızım kattagina kız buysun otasiga, mehribon kız buysun, nasip buysa. Oğlumun hem neyme niyet kigen biz niyetlerge yetişsin. Xudojon, lochim bek nevaramiz ham Xudojon katta yigit buysun. Maktablarda yaxshi bitirim, nasip buysa otasidek yaxshi kamtarin inson buysun. Allohim sizlarga ham rahmat, shuncha qilib kelganlaringiz uchun Xudojon. Şu farzandlarimni doimo yo'llari ochiq bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsa niyatlarga yetsin. Mana shu xonadonlarga nasib bo'lsa kelin olaylik, to'ylar qilaylik. Sizlar ham kelib xizmat qilingizlar. Rahmat bolajonlarim, qilgan xizmatlaringizni Allohim o'z ajrini to'ldirsin. Xudojonim, rahmat sizlarga. Bidorin qumsa yot yilda yovrini so'zlarin eslab har kuni o'tkazar ketmoqni qumsa uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar har kuni o'tkazar ketmoqni qumsa uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar qo'ng'iroq qilganda yuragi o'rtar qora ko'z bolasin dada deb yig'lar Qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar Qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar
bergan taqdirning ishi hayot ming jumboqdir o'tmaydi tishi bag'riga bosgudek do'sti tanishin bo'yini sog'ingan musofirlar bo'yini sog'ingan musofirlar adolat aytar cho'ntagi to'lib hammaga sovg'a salomlar olib yurtiga qaytsinlar baxtiyor bo'lib uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar bugun Osiyo nevaramizning tug'ilgan kuni ekan shunda sababli mana bugun kelayotgan telekanal tomoshabinlarga katta rahmat mana shunday tadbirlarda jarayon etgan ekan sizlarga kattadan katta rahmat yana shunday tug'ilgan kunlarda shunday to'y tomoshalarda yuraveringizlar ishlaringizga omad tilaymiz hammalaringiz sog' salomat bo'lingizlar boshingiz toshdan bo'lsin umrlaringiz uzoq qilsin alloh taolo nima orzu qilgan bo'lsa niyatlaringiz esingizda mana shu xorijda yurgan yigitlarimiz ham sog' salomatgina allohim xudojon mana shu yigitlarimiz barcha yigitlar shular qatorida o'g'illarim lutfullojon nurullojon va ulug'bekjonlarning safarlari bexatar bo'lsin allohim mana shu dasturxonlar shunchalik bizni hurmat qilib shunchalik nima qilgan bo'lsa allohim qulovlarni ajrini xudo to'ldirsin allohim umrlarini uzoq qilsin nima niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetsin xudojon shu bolalarimning umrlari uzoq bo'lsin baxtli bo'lsin qo'shganlari bilan nargiza kelinim bilan qo'sha qarisin baxtli bo'lsin lutfullojon ham qo'sha qarisin ulug'bekjon ham nasib bo'lsa kimni sevgan bo'lsa o'sha sevgan yoriga yetishsin xudojon mana shu xonadonlarga kelin olaylik faqat mana shunday yaxshilik kunlarga kelaylik qo'ni qo'shnilar bilan jambuljam bo'lib o'tiraylik hamisha allohimni o'zi yaratganiga shukur allohim shu bolalarimni umrini uzoq qil tanin jonini sog' qil xudojon shu bolalarimni safarlarini bexatar qil nima niyat qilgan bo'lsa nima niyatlariga yetsin ilohi omin allohu akbar hurmatli obunachilar bugungi videorolikimiz Surxondaryo viloyati Angor tumani birinchi bo'limida bo'ldi ayajonimiz dadajonimizni hamda jajji qizimizni tabrikladik va yangamizni tabrikladik agar sizda ham shunday takliflar bo'lsa ota onangizni mana shunday chiroyli kunlarda mana shunday chiroyli sovg'alar bilan tabriklashingiz mumkin sog'lig'ingizda salomatligingizda sizlar bilan Samandarbek bo'ling